qarzdorlarga, kredit olganlarga, o'zaro oldi berdilarini joyida hal qila olmayotganlarga, ishida qanaqangidir hayotida moliyaviy qanaqangidir tanqisliklarga duchor bo'lgan mu'min mu'minalarga eslatma. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytibdilar: "Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati ad-dayn va qahri ar-rijal." Buning ma'nosi: Allohim, sendan g'amdan va xafachilikdan panoh so'rayman. Sendan ojizlikdan, dangasalikdan sendan panoh so'rayman. Sendan baxil bo'lib qolishlikdan, qo'rqoq bo'lib qolishlikdan panoh so'rayman. Sendan qarz menda g'olib kelishligi, ya'ni qarzdor bo'lishlikdan